Yangi qo'shiqlardan biri Erkin Vohidov she'ri, Sherali Jo'rayev muzikasi Arman qiziga. Shoir Armanistonga borganda tog'ning ustida bir arman go'zalni ko'rib qolib, o'shanga atab yozgan ekan. Ko'rdim o'dal bo'ldi aqlim, o'yimli bu yoki tush. Ko'rdim o'dal bo'ldi aqlim, o'yimli bu yoki tush. Bo'lsa ham o'ykali ko'rgach, yo boshimdan uchdi xush. Bo'lsa ham o'ykali ko'rgach, yo boshimdan uchdi xush. Sen bilan uzra eding, misli ohu yoki qush. Sen bilan uzra eding, misli ohu yoki qush. Yollarib men pasta berdim, bir nafas yonimga tush. Yollarib men pasta berdim, bir nafas yonimga tush. Azganishim ay hanışım ey paylaş azganishim. Osma koydingmi qoshiga, munchalar ham qoradi. Osma koydingmi qoshiga, munchalar ham qoradi. Bilmadim bu qoshlaringdan ne kabirler bağırdır. Rahim etkin bitta o'zbek shunchalar yolvordir. Rahim etkin bitta o'zbek shunchalar yolvordir. Shu o'zingga ayt yoningga qaysi yo'ldan boradir. Ay hanışım azgalish yomon ey taybalar. Bu tağlar arkadadır, ülke vardır kökrak. Bu tağlar arkadadır, ülke vardır kökrak. Men qanotlik yo'lchiga ul, bir nafaslik yo'l biroq. Yur go'zal yur, gul tomonda, gul sayin bir quchoq. Go'zal yur tomonda, gul sayin bir quchoq.
Türkmolal bo'ldi aqlim o'ymidi bu yoki tush o'y bo'lsa ham seni ko'rgan yo boshimdan o'chdi xush o'y bo'lsa ham seni ko'rgan yo boshimdan o'chdi xush Çelbaran tağuzra yerding misli ohu yoki qush yolvarib men bunda derdim bir nafas yonimga tush yolvarib men pastda derdim bir nafas yonimga tush ko'zlaring xalq qo'shiqlaridan ko'zlar buncha xumor boqardi ko'zlari buncha xumor boqardi ko'zlari vo ajab kim bundan esirlar muhabbatdan so'zlar ekan yomon muhabbatdan so'zlar ekan yomon Öğretirmişem vücudum bular Közler, közlemler Yaman közlemler Közlemler Ey şahla közler Sözümden bakmasa ular Maftun etip mani bir ömür Taşlanmasın özgeyen zaman Taşlanmasın özgeyen zaman Sözlemer karama sözlemer Sözlemer ey ahu sözlemer Sözler, sözler, dillerce asla, Gaşlik salmay, asir bir perva bakmay, aşklarını armağanda koymamay, aşklarını armağanda koymamay, közler, moy közler, közler,